Assalomu alaykum. Mana hozir biz Spreda mebel sex montajidamiz. Lekin mebel sex tushyapti. Bellarda hozir mana qarasanglar, e'tibor bersanglar 4 qator. 11-chi qator, 2-chi qator, 3-chi, 4-chi qator. 4 qator kabel kanali yurgizyapmiz temirdan. Bunga endi lampochkalar tushadi har bittasini orasiga. Har bitta qatorga 18 tadan 72 ta tushsa, bu yerda mana kabel kanaldan plastmassalikdan endi bu yoqda hozir ona bitta, nariyada yana bitta stanok. Nari betga o'tyapti, yana tochka bo'lyapti. Bu yerga yana ikkita stanok tushadi. Razvedочный gruppalar bo'ladi unda. Har bittasi 1,5 metr, 2 metrdan razvedkalar bo'lyapti. Glavniy shitimiz, glavniy avtomatimiz. Glavniy avtomatimiz 160 amperlik. Bu yerdan kiryapti sip kabel 425 ta kiryapti. 16 liklarda qaytib chiqib ketyapti 416 lik. Bu yerda hozir birinchi avtomatimiz bu yerdagi 80 amperlik. 125 amperlik ekan. 125 amperlik. Bu o'tganda bino bu tomonida o'tib ketyapti 425 mana. Hozir olib o'tdik. Bu yerda suv shilkasi bo'ladi. Narsalarni quritgani. Endi bundan kelyapti ikkinchisi. Narigi betdagi avtomatga ketyapti. Uchinchisi monondan ketyapti. Ikkita avtomat bo'lyapti. Bulardan ikkita stanodiki. Endi bulardan yana bitta. Xo'sh. 1/6 lik mis kabellardan foydalandik. Bular endi razvedочный gruppa. Bunda har bittasida hozir 4dan 5 ta gruppa bo'ladi. 4 tadan bo'lib har bittasida mana qilib razvedkalar o'rnatib chiqqanmiz. Bu endi mashinday bo'ladi. Hali Xudo xolasa inshaalloh buni o'tgandagi ishlarini ham tashlaymiz. Xudo xolasa endi bo'ladi. Hozir jinda cholalarimiz bor bu yerda. Hali simlar, kabellar joy-joyiga chiroyli qo'yishimiz bor. Ustini yopishimiz bor. Bu yerda asichinani simlar tushib bu yerga bir qator bo'lib teriladi. Asichinaga har bitta qatorga bittadan yana qo'yib chiqamiz avtomatlardan. 3 fazalik 3 bit nimalardan qo'yib 3 ga bo'lamiz bularni ham. Hozircha shu bizda. Bizni kuzatishda davom etasizlar degan umiddamiz. Like va podpiska esinglardan chiqmasin.